عليكم. من عبد الغني عبد الحكيم، شرق تركستان كورل شهري چارباغ يزا قازانچ كانت برينجي دوي برينجي اترات 117 قرودن بولمن. من بگن آیلم دیکی بعض بر قیانداشلرم و اوندن باشقا بر ترکم اروخ تقاللرم tutulgan yoki nazik kamplarga etilgan shu qarindoshlarim to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Birinchisi, mening bir qosoq akam qarindoshim Nurahmat Abdulhakim to'g'riliq guvohlik berman. Akam 1973 yili 10 ayning 2-chi kuni tug'ilgan bo'lib, 2016 yili Turkiyaga kelgandan keyin vatanga qaytib ketgan. Vatanga qaytgandan keyin Xitoy kommunistlar tarafidan qo'lga olingan bo'lib, 2017 yilning 30-larida qo'lga olingan. Shuning uchun besi xabarni olmay, yaqinda bir xabarni oldim. Akamningki muddatsiz kesilib ketganligi to'g'risida xabarni oldim. Ikkinchisi, guvohlik berganlarimning yana biri navrochamning o'g'li Abdukerim. Abdukerimni Xitoyla 2012 yili qo'lga olgan bo'lib, shuningdan beri hech qanday izdirigi yo'q, hayotmi yoki yo'qmi, bormi buningdan hech qanday xabarim yo'q. Buning ustidan guvohlik bermoqchi. Undan boshqa yana ayolimning ikki ukisi to'g'riliq, ya'ni ajinlarning o'g'illari. Bular 2015 yili Turkiyaga kelib, mana yerda ma'lum bir universitetlarda o'qigan. Undan keyin 2016 yilning oxirida vatanga qaytib kirib ketgan peti hech qanday izdirgi va xabar yo'q. Bu ikkisi nima, yoshi 22 yosh 23 yosh atrofida. Yaqinda xabar elishimcha ularningki birining 15 yil birining 18 yil kesilib ketganligidan xabar oldim. Oxirida men butun uyg'urlar to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Nazik kamplarga solangan, undan boshqa Xitoyning qora zindonlariga solangan necha million uyg'ur xalqi hech qanday bir gunohi yo'q. Shu qarindoshlarimiz to'g'riliq guvohlik bermoqchi. Xitoyga qiladigan xitobim, Xitoyga xitob: ey zolim Xitoy, tarixdan buyon sen o'zingni ko'rding va insoniyat shuni ko'rdiki, zolim hamon bir kun halok bo'ladi va zavollik topadi. Ojizning, mazlumning, yetimning duosi hamon bir kuni sening qoningdan siqildi. Shularningki duosining yoki ularning ahu zoriningki sening gelingdan siqidiganligiga ishonchimiz komil va siqqanligini ko'rdik va o'zingni ko'ryapsan. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. الله سبحانه وتعالى نكي أسكرلرني سنب تكتم ميسلن ياكي سلا بالميسلر ديدو الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. يعني الله سبحانه وتعالى نن أسكرلرني سلا بالميسلر ده شندخ ديدو. دمك سارس حزرق سارس سان يترلك بر إبرت دور. Thank you.